Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan men Alisher. Bugungi videorolikimiz Navoiy mashina bozorida bo'ladi. Mashina narx-navolari bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'tib ketishga harakat qilaman. Qani unda biz boshladik. Ketdik. Matiz avtomashinamiz sotilibdi do'stlar. 48 million so'mga. Yil necha aka buni? Yil. 2012 probegi? Kraskasi qancha? Baraka qilindi do'stlar. Matiz avtomashinamiz. Yili nechi? 17 55 2017. Narxi qancha dedingiz? 55. 55 million so'm. Kraskasi? Toza. Kraska toza. Probegi qancha aka? 140 ming kilometr yurgan. Metan bor. Salonlarning holati. Yili necha aka? 13 probegi? Probegi 190. 190 ming kilometr. Yevro motor, balonda yangi. Yevro motor, balonlari yangi. Так, kraskasi? Mana shu yerda bir qarich petnochasi bor ekan. Ideal holatda, akkumulyator yangi. Akkumulyatorlari yangi ekan, salon holati yaxshi, Umuman gap yo'q. Metan gazlari bor. metan gazlari bor. Narxini qancha dedingiz? Narxi 45 kami bor. 45 million so'm kami bor ekan. 45 kami bor. Metanlar bor. Metan balonlar o'rnatilgan как положено. Tayyor, faqat minish kerak. Nomeringiz nechi? Так, 90lik 90lik 619 619 0772. 0772. Azim ismi. Azim aka, bemalol telefon qilaverasizlar. Xarajati yo'q ha aka вообще. Xarajati yo'q. Motorlari moy yemaydi. Ha, keyingi avtomashinamiz 2007-yil probegi. Probegi ishlamaydi lekin. Xo'p, probegi ishlamaydi. Kraskasi? Kilometrlari ishlaydi, kraska bo'lgan полный. Polni kraska bo'lgan. Narxini qancha so'rayapsiz? 30 million. 30 million so'rayaptilar akamiz. Motor, ходовой hamma joy yangi. Xarajat yo'q. Kelib ko'rib keyin pul beradi. Ham benzin, ham metan. Metanni ham Metan o'rnatilgan, benzinda ham, metanda ham yuradi. Nomer telefoningiz 93lik 3 7 58 56. bo'ldi akajon. Bemalol mana shu telefon nomerlariga telefon qilaverasizlar. Keyingi avtomashinamiz Yil necha aka buni? 2007. 2007-yil probegi 2000 dan o'tganda. 2000 dan o'tgan. Ikki kurukdan o'tgan короче. Ha. Kraskasi qanaqa aka? Bitta petka joylari bor. Petno joylari bor, ha? Qattiq udar yegan joylari yo'q. Motor ходовой hamma joyi cho'tki. Rasxod yo'q. Oladigan odam rasxod qilmaydi. Yo'q, shunday haydab ketadi. Narxini qancha dedingiz? 33. 33 million. Nomer telefoningiz? 93lik. 93lik 430 430 42 22. 42 22. Bo'ldi akajon, omadingizni bersin, savdoyingizni bersin. Mana do'stlar. Diskalar taqilgan. Chiroyli holatda turibdi. Buni ham aka o'zini balichigi borda. Shunday, shunday. Kimga kimdir 40 millionga ham olmasligi mumkin bu mashinani. Kimdir 70 ga ham Yili necha aka buni? 15 probegi 175. 175 ming kilometr. Краска si qanaqa? Bu taraf стойка sida пятно si bor. Pastda va bu tarafda. Pastda vakuum joyi bor ekan, bu tomonda. Lyuks konditsioner. Aha, vakuum joyi mana shu yerda bor ekan. Keyin стойка da, краска si. Пятно si. Aha. Qancha so'rayapsiz? 62 so'raymiz, gap kelishamiz. 62 million so'rayapsiz, kelishiladigan joyi bor. Hamma ish qilingan aka, shuni olish kerak. Azam Olib miniladi faqat, tamoman, расход i yo'q. Xarajat qilinmadi. Kimdir o'zi uchun наворот ham qilaman demaydi. Narxini qancha dedingiz? 62 ga kelishamiz. 62 Ko'ngil o'zi million. 60 da endi ko'rishasiz. Nomer telefoningiz? 91lik 91lik 90 20 20. 990 20 20. Bo'pti akajon, savdoyingizni bersin. Alisher Amonov deb yozsangiz YouTube'da chiqadi. Amonov. Bo'pti, sog' bo'ling. Yangi avtomashinamiz. Ikkita eshikka lak sepilgan ekan, qolgan hamma joyi родной deyishyapti egalari. Assalomu alaykum aka. Yil necha ekan aka? 2015. 2015 пробег i 160 ming. 160 ming kilometr. Краска si? Ikkita eshikka lak sepilgan. Ikkita eshikka lak sepilgan joyi bor ekan. Так, metan o'rnatilgan, ha? Metan yangi. Metan yangi. Пробег ini qancha dedingiz? 160. 160 ming. Narxini qancha so'rayapsiz? Narxini 55 kam bo'lib beramiz. 55 million kami bor. Telefon nomeringiz? 93 93lik 463 463 16 55. 16 55. Bemalol mana shu telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Mana keyingi avtomashinamiz qizil rangda. Краска si qanaqa aka buni? 1,5 круг yurgan. Краска si qanday aka? Краска. Краска yo'q. Краска si yo'q. 2011 yil dedingiz, a? Narxi? Ha. Narxi Narx 43 million so'm aka, 10 million bilan chiqaveradi. 43 million so'm so'rashyapti, 10 million bilan chiqaverar ekan. Nomer telefoningiz aka? 93 318 46 56. 93 300 18 18 46 56. Bemalol mana shu telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasiz, do'stlar. Keyingi avtomashinamiz Spark avtomashinasi. Metan o'rnatilgan. Yili 2013, родной краска, краска bo'lmagan вообще. Ha? Umuman. Mashinada xarajati yo'q. Umuman. Olgan odam minadi faqat. To'lga edilar. Пробег i 180 ming. 180 ming kilometr, ha? Lyuks konditsioner, konditsionerlarigacha ishlaydi. Narxi 75 million. Kelishiladigan joyi bormi? 73 bo'ldi, 74 desa beramiz. 73 bo'ldi hozir. 73 qilibdi bozor, 74 ga berar ekanlar. Nomer telefoningiz? 98lik 98lik 278 278 31 77. 31 77. Bemalol mana shu telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasiz, do'stlar. Ustaga ko'rsatib keyin pulni beradi. Ustaga ko'rsatib bemalol keyin pulni sanar ekansizlar. Keyingi avtomashinamiz yana Spark. Yil necha aka? 19, пробег i 3 круг yurgan. Краска si? Kapoti taxlangan, ha? Yo almashtirilganmi? O'ziniki qilingan. Qancha so'rayapsiz? 85 so'rayapman. 85 million so'rayaptilar. Kelishtiriladigan joyi bor ekan. Nomer telefoningiz? 97lik 97lik 366 366 42 47. 42 47. Bemalol mana shu telefon nomerlariga aloqaga chiqarsizlar. Metani bor. Ходовой коробка ремонт degan. Полик чехол ходовой полный ремонт bo'lgan ekan. Xarajati yo'q, ha, вообще. Olgan odam minadi faqat. Bo'pti akajon, omadingiz bersin, savdoyingiz bersin. Bugungi videoda Matiz va Spark avtomashinalarini ko'rsatib o'tishga harakat qildim. Keyingi videolarda qanaqa mashinalar sizlar uchun qiziq, qaysi mashinalarni narxiga qiziqayapsizlar? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Keyingi videoda o'shanga qarab ish qilamiz, do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, layk bosing, yoqmagan bo'lsa, dizlayk bosing, so'kinmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni bosing. Пока, пока.